Bu печать. Arzon yo'l bilan 10 yillik stakanlaringizni brendiga ega bo'lasiz. Bu qanaqa ishlashini hozir sizlar bilan birga ko'rsatib beraman. Buni rangiga botirasizlar. Bu Escafe uchun qilib berganimiz va endisi yana bitta joy uchun qilib beryapmiz. Central Coffee degan joy uchun qilib berganmiz. Печать haqida tushgan eng top savollarga javob berib o'taman. Buni muddati qanchaga yetadi? Buni siz bemalol 15 yil, 10 yillab ishlata olasiz. Buni sababi rangi bo'ladi подушка sida. Rangini alohida канцтовар uzun marketlarda bo'ladi. Tugagandan keyin 1 milligramm quyishni o'zi kifoya bo'ladi. Shu bilan yana uni oylab ishlatasiz. Bombtrak uchun tayyorlab berganimiz va navbatdagi yana bir заказ imiz ko'rsanglar bo'ladi. Bunda Instagram, hatto o'zlarini Telegramlarigacha kiritib berilgan. Lider furnitura uchun tayyorlab berganmiz. Sizlarni ham shunaqa печать lar qiziqtirayotgan bo'lsa, bizga murojaat qilsanglar bo'ladi. 2 kun ichida tayyorlab beramiz.